Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Iltimos, menga yordam berib yuboringlar. Qachon boshlandi? Mana hozir boshlandi. Ovoz bormi? Meni hamma ko'ryaptimi? Ovoz bor, ustoz. Katta rahmat, Dilnoza azizam. Ovoz bor. Ovoz bor bo'lsa, video bor bo'lsa, demak bugungi webinarimizni boshlaymiz. Bugun hayit ayyomi. Hammani yig'ilishini kutdik. Chunki baribir bugun bayram, ko'pchilikda uyda mehmonlar. Shu sababli hammani yig'ilishini kutdik va mana bugungi webinarimizni boshlaymiz. Azizlarim, webinarni boshlashdan oldin men sizlarga savol bermoqchiman. Hammangiz to'kin sochinlikka ochilish uchun 5 qadam deb nomlangan webinarni ko'rishga, sovg'alarni olishga va nima uchun to'kin sochinlikka ochilmaganingiz yoki bo'lmasam yetarlicha ochilmaganingizni tushunib yetishni istaysizlarmi? Agarda ha, istayman bo'lsa, unda hozir ha deb yozib yuboringlar. Tayyorman. Tayyorman, malatsi. Ha, albatta. Malatsi. Internet sal orqada qolyapti. Sizlarni yozganlaringizni men 10-15 sekund orqada qabul qilyapman. Bilasizlar, hozir internet hamma joyda muammo bo'lyapti. Va agarda tayyor bo'lsalaringiz, biz sizlar bilan tashkiliy daqiqalarga o'tamiz. Tashkiliy daqiqalar. Azizlarim, o'zingiz uchun hech kim xalaqit bermaydigan joy tanlab, qulay o'tirib oling. Internetingizni sozlab, Wi-Fi'ga o'tkazib qo'ying. Zapis bo'lmaydi. Shu sababli diqqat bilan tinglab, maksimal foyda olishga harakat qiling. Chunki bugungi webinarda men sizlar uchun juda chiroyli mavzu tayyorlab qo'yganman va foydali kontent tayyorlab qo'yganman. Shu sababli barcha tashkiliy daqiqalarni, ya'ni tashkiliy harakatlarni tayyorlab qo'yinglar. Ha, tayyorman. Ha, albatta. Malatsi. Xo'sh, bugun webinarda nima bo'ladi? Azizlarim, bugun webinarda biz sizlar bilan to'kin sochinlikka nima to'sqinlik qilayotganini ko'rib chiqamiz. Undan tashqari, biz sizlar bilan bugungi webinarda hozir 1 minut menga oyna ochilmadi. Hozir 1 minut. Ha, bo'ldi. Undan tashqari buzg'unchi dasturlar qayerdan keladi? Xohish va istak dasturlari o'zi nima? Loyiqlik dasturi nima? Kuchli ishonchni rivojlantirish qanday bo'ladi? Harakatga chorlovchi motivatsiyani qanday olish mumkin? Va ha, to'g'ri, bugun Izabilya 9 treningimizni prezentatsiyasi ham bo'ladi va webinar yakunida men sizlarga sovg'alar ham tayyorlab qo'yganman. Demak, agarda tayyor bo'lsangiz, men sizga hozir eslatma beraman. Eslatma esa sovg'alarimiz, ya'ni webinar yakunida sizlar uchun maxsus sovg'alar bor. Shu sababdan webinarni oxirigacha biz bilan birga o'tirishlaringizni so'rab qolamiz. Endi esa, azizlarim, bu yerda meni tanimaganlar bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. Bir. Ikkilar. Malatsi.
Malatsi. Bir raqamlar bosildi. Ko'rib turibman, meni tanimaganlar ham bor ekan. Unda sizlar bilan hozir tanishamiz. Men pastga qarayotganim sababi chat pastdan chatga qarab, chatni o'qib turibman, kuzatib. Demak, meni tanimaganlar uchun sizlar bilan hozir tanishamiz. Men Taliya Xalaba, asli o'zbekman, o'zbekistonlikman. 20 yildan buyon chet elda yashayman va chet elda buyuk ustozlardan tahsil olganman va haligacha o'qib o'rganaman, chunki izlanishni, o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Men o'z ongimni qayta dasturlab, oddiy sartaroshdan xalqaro ustoz darajasiga chiqa olganman. Va bunga menda ong osti dasturlarimni qayta dasturlash yordam bergan. Bugungi kunda 3 tilda dars beraman. 8000 dan ziyod o'quvchilarim bor. Bugungi kunda men xalqaro reytingdagi ustozlardan biri hisoblanaman. Alhamdulillah, Allohga shukr. Va hozir ustoz ekran xira ko'rinyapti. Demak, telefoningizni o'chirib qayta yoqishingiz kerak bo'ladi. Hammada ekran xira ko'rinyaptimi? Biz sizlar bilan esa davom etamiz. Azizlarim, sizlarga savol. Siz to'kin sochin hayotda yashaysizmi? Bizda zo'r yo'q, xira ko'rinish yaxshi. Kimda xira bo'lsa, unda qaytadan kiringlar. Yoki bo'lmasam boshqa varoqlarni yopinglar, telefoningizda boshqa varoqlarni yopinglar. Azizlar, siz o'zingiz istagandek to'kin sochin hayotda yashaysizmi? Agarda javobingiz ha bo'lsa, iltimos 1 raqamini bosing. Javobingiz yo'q bo'lsa, 2 raqamini bosing. Javobingiz ha ham emas, yo'q ham emas, lekin o'zgartirish kiritishni istash bo'lsa, unda 3 raqamini bosing. Demak, 1 ha, 2 yo'q va 3 yana ham rivojlanishni istayman. Bir raqamini bosganlar, agarda siz to'kin sochin hayotda yashasangiz, unda nega keldingiz webinarga tushunmadim. Chunki to'kin sochin hayotda yashaydigan insonga to'kin sochinlikka ochilish uchun 5 qadam degan webinar qiziq bo'larmikan? Tushunyapsizmi? 3. Молодцы. Молодцы. İstəyəm, tayyorman. Молодцы, əzizlərim. İndi isə to'kin sochinlikkə açılışını istəyirsinizmi? Ha yoki yo'q deb yozing. Ha istəyəm, ya'ni yana ham açılışını istəyəm. Yoki birlər kam ekan ustoz. Молодцы. Молодцы. Молодцы, azizlarim. Kelinglar, to'kin sochinlikka ochilishni, yana ham rivojlanishni istaganlar uchun hozir men bitta faktni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu faktni ko'rsatishimiz sabab sizlarni ong osti dasturlaringiz sizni hayotingizga qanday ta'sir o'tkazishini va qanday qilib ong osti dasturlari sizning hayotingizni boshqarishini olimlar o'tkazgan hozir to'g'riroq tushuntirib aytaman, ichki kuzatuv o'tkazdirishgan olimlar. Va bu kuzatuvda maymunlar bilan ishlashgan. E'tibor qarating, inson bilan emas, maymun bilan ishlashgan. Va maymunlar orqali dasturlar qanday ishlashini tushunib o'rganishgan.
bir guruh olimlarni o'tkizgan tadqiqoti. Hozir shu narsa bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Xorijiy olimlar dasturlarni qanday ishlashini tushunib yetishga harakat qilishgan va buning uchun maymunlar bilan bir amaliyot o'tkazdirishgan va buni maymunlar va banan deb atashgan. Bu amaliyotni bilganlar, eshitganlar, o'qiganlar bo'lsa, iltimos ha bilamiz, ha eshitganmiz deb yozib yuboringlar. Maymunlar va banan. Bilganlar ham bor ekan, bilmaganlar ham bor ekan. Demak, bilmaganlar uchun bu faktlarni yana bir tushuntirib o'tmoqchiman. Azizlarim, bir guruh maymunlarni qafasga kiritishadi. Va ko'rib turganingizdek, mana bunday norvon qo'yib, norvonni tepasiga banan qo'yib qo'yishadi. Maymunlar bananni yaxshi ko'rishadi, bilasizlar? Maymunlar bananni juda ham yaxshi ko'rishadi. Shu sababdan maymunlar bananni olmoqchi bo'lib, norvondan tepaga ko'tarilishni boshlaydi. Tepaga ko'tarilishni boshlagan vaqtida tepadan shiftdan ularga qarab juda ham muzdek suv napor bilan sepiladi. Va napor bilan sepilgan muzdek suvdan ular og'riqqa va sovuqqa chidolmasdan maymunlar issiqni yaxshi ko'radi, bilasizlar? Chidolmasdan pastga tushib ketishadi. Shunday qilib, bir kun bananni olishga harakat qilishadi. Napor suv yuboriladi, ular pastga tushib ketishadi. 2 kun bananni olishga harakat qilishadi. Napor suv yuboriladi. Ular pastga tushib ketishadi bananni olmasdan. 3 kun bananni olishga harakat qilib, norvondan tepaga chiqishga harakat qilishadi. Va yana napor suv ularga sepiladi. Va ular yana pastga tushib ketadi. Shunday qilib, 5 ta maymun norvondan tepaga chiqib, muzdek suvdan, kuchli napordan tarsa kiyib, sovuqqa va og'riqqa chidolmasdan ular pastga tushib ketishadi. Undan keyin hech qaysi maymun norvondan chiqmaydi tepaga. Bananni almashtirishadi, ya'ni yangi banan qo'yishadi. U banan 3 kun turgan bananni olib tashlashadi. Yaxshi banan qo'yishadi. Hech qaysi maymun norvondan tepaga chiqmaydi. Hech qaysi biri chiqmaydi. Oradan 2 kun o'tadi, 3 kun o'tadi. Bananni hidi hamma yoqqa tarqalib turibdi. Hech qaysi maymun norvondan tepaga chiqmaydi. Undan keyin olimlar bitta maymunni olib, o'rniga boshqa maymunni kiritishadi qafasga. Ikkinchi kirgan maymun qafasga banan olgani chiqmoqchi bo'lganda norvondan tepaga qolgan 4 ta kaltak yegan va sovuq suvda cho'milgan maymunlar bu bir dona maymunni norvondan tepaga chiqarishiga ruxsat bermaydi. Ya'ni u maymunga chirpanib, u maymunni pastga tushirib yuborishadi. E'tibor qarating. Yangi qo'shilgan maymun hali sovuq suvdan tarsaki yemadi. Ya'ni unga sovuq suv yuborilmadi. Endi norvondan chiqmoqchi bo'lgan vaqtida uni 4 ta sherigi ushlab pastga tushirishdi. Tushunyapsizlar?
va bir marta chiqishga harakat qiladi yangi kirgan maymun. Uni pastga tushirishadi. İkinci madde çıkışka hareket kıladı yangi kırgan maymun. Onu yana şerikleri pastke çürüşadı. Üçüncü marotaba hareket kıladı yangi kırgan maymun. Onu yana şerikleri pastke çürüşadı. Tepegi çıkargani ruhsat berişmaydı. Lekin tepada banan turuptı. Kegin kafaske yana bitti yangi maymunnu kirtişadı. Eski bitti maymunnu alışadı. Endi kafaste yana bitta yangi maymun. Uchta sovuq suvdan tarsaki yegan maymun, bitta sal oldinroq qo'shilgan maymun va bitta yangi maymun kiradi. Endi e'tibor qarating. Yangi kirgan maymun norvondan yana tepaga chiqib bananni yegisi keladi. Shunda pastdagi turgan uchta maymun unga chirpanib 4-chi maymun ham, ya'ni e'tibor qarating. Sovuq suvdan tarsaki yemagan 4-chi maymun ham yangi kirgan maymunga chirpanib, uni pastga tushirishadi. Va bu maymun ham tepaga chiqa olmaydi. Bananni ola olmaydi va bananni yeya olmaydi. Shunday qilib, har safar bittadan yangi maymunni qo'shaverishadi. Va suv yegan, ya'ni muzdagi suvdan tarsaki yegan maymunlardan bitta-bitta olishaveradi. Orada 5ta vaqt o'tgandan so'ng 5ta yangi, ya'ni suvdan tarsaki yemagan maymunlar qoladi. Lekin eng qizig'i shunda bo'ladiki, ular suvdan tarsaki yemagan bo'lsa ham, lekin bananni olgani tepaga chiqmaydi. E'tibor qaratinglar. Tepa ularni hech qaysi biri suvdan tarsaki yemagan. Ularni hech qaysi biriga suv quyilmagan bu yangi maymunlar. Lekin bularni hech qaysi biri norvondan tepaga chiqmaydi maymunni olgani. Chunki ular suvdan tarsaki yemagan bo'lsa ham, ularni sheriklari ularni qo'rqitib qo'ygan. Ya'ni ularni ongini dasturlab qo'ygan. Tepaga chiqma, tepada yomon narsa bor. Bananni olma, sen bilan yomon narsa ro'y beradi. Bananni olishga chiqsang, nimadir bo'ladi degan dasturlar bilan dasturlab qo'yishgan. Shuning uchun biror marta sovuq suv yemagan maymun norvondan tepaga chiqib bananni olishga harakat qilmaydi. Tushunyapsizmi? Dasturlar mana shunday ishlaydi. Qachonlardir, qandaydir holat voqea ro'y bergan va mana shu holat voqea qaysi bir dasturni keltirib chiqargan. Oradan vaqt o'tgan, yillar o'tgan, qoidalar o'zgargan, qonunlar o'zgargan, lekin dasturlar qolgan. Dasturlar qoldi. Tushunyapsizmi? Ya'ni banan o'zgardi, maymunlar o'zgardi, lekin hech kim norvondan tepaga chiqmayapti. Hech kim bananni uzib yemayapti, olib yemayapti. Chunki dastur o'zgarmagan. Dastur haliyam ishlayapti. Va bu olimlarning tadqiqoti hayvonlar, ya'ni maymunlar bilan bo'lgan. Odamlar bilan ham xuddi shunday ishlaydi. Xuddi shunday. Bir marta tarsaki yegan odamni ongida o'sha dasturga nisbatan qo'rquv va buzg'unchi e'tiqod paydo bo'ladi. Yillar o'tadi, olam o'zgaradi, koinot o'zgaradi, qonun qoidalar o'zgaradi, lek dastur o'zgarmaydi. Va mana shu dastur o'sha insonning hayotini boshqaradi. Tushunyapsizmi? Xuddi mana bu yerda norvon va banan bilan bo'lgan voqeadek. Ya'ni maymunlar tug'ilyapti, yangi maymunlar dunyoga kelyapti, bu maymunlarning farzandlari dunyoga kelyapti, lekin hech kim
Narvondan tepaga chiqib, bananni olib yemayapti. Tushunyapsizlar? Aytmoqchimanki, azizlarim. Dasturlar haqiqatdan ham inson hayotiga kuchli ta'sir o'tkazadi. Agarda siz dasturlar haqida ko'proq bilishni istasangiz, iltimos hozir ha istayman deb yozing. Молодцы. Юк, ищет магенький аман. Молодцы. Хастейма. Демайк, мен сізлерге хозыр дастурлар хақыда яна-ям көпрок чүшінтіріп бераман. Кресланы көтардым, сал тип бароққа. Хастейма. Демайк, to'kin sochinlikka ochilish uchun 5 qadam. Bugungi webinarimizning nomi va bugungi webinarda biz sizlar bilan bu har bir qadamni alohida ko'rib chiqamiz. Va webinarning yakunida siz o'zingizni juda ham ko'p savollaringizga javob topasiz. Nima uchun hayotingizda pullar, izobiliya, to'kin sochinlik, o'zingiz istagan martaba, o'zingiz istagan mol-u dunyo hayotingizga kirib kelmayotganligini, nega bu narsalar sizda yo'qligini hozir mana shu webinarda siz tushunib olasiz. Demak, dasturlanish birinchi mavzu. Dasturlanish o'zi nima azizlar? Kelinglar, sizlar bilan hozir shu mavzuni ko'rib chiqamiz hozir. Tepada aytib o'tganimdek, dasturlanish uchun 5 qadam. Birinchi qadam e'tibor qarating, dasturlanish bo'ladi. Nima uchun birinchi qadamni dasturlanish deb olganimni hozir sizlarga tushuntirib beraman. Ikkinchi qadam xohish istak bo'ladi. Uchinchi qadam loyiqlik bo'ladi. To'rtinchi qadam ishonch bo'ladi. Beshinchi qadam harakat. Juda ko'p insonlar hozir oldingi slaydga qaytaraman. Bir minut. Juda ko'p insonlar qattiq xato qilishadi. Qattiq xato. Ko'p insonlar o'ylaydiki, men hozir pul topishga harakat qilaman deb o'ylaydi. Va ular pul topishga harakat qilishadi. Ular og'ir mehnat qilishadi. Tunlari uxlamasdan harakat qilishadi. O'z maqsadlariga erishish uchun oldinga intilishadi. Hamma harakatlarni qilib, oxiri yo'l topolmay, chorasizlikdan, ya'ni chora topolmay, yo'l topolmay ularda ichki himoya uyg'onadi. Ichki himoya degani bu dangasalik, qilishni istamaslik, harakat bo'lmaslik, har doim orqaga qoldirish, muhim vazifalarni bajarmaslik tuyg'ulari paydo bo'ladi. Va bu tuyg'ular ularni harakatdan qoldirishni boshlaydi. Kimda bunday holat bo'lgan? Mana pul topishga, boylikka harakat qilyapsizlar. Intilyapsizlar, qandaydir pul kelyapti, qandaydir eshiklar ochilyapti, nimadir bo'lyapti va oxirida siz charchayapsiz, motivatsiya tushib ketyapti va ichki dangasalik uyg'onyapti va siz harakat qilmay qo'yyapsiz. Kimda shunday bo'lgan bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. Bir raqamini ha menda desangiz ham bo'ladi. Ha menda. Nega bunday bo'ladi sizlarda, bilasizlarmi? Men sizlarga hozir nega shunday bo'lishini tushuntirib
Beraman azizlarim, nima uchun sizda harakat yo'q? Ya'ni ichki dangasalik uyg'onyapti. Nima uchun sizda rus tilida len deb ataladi, qilishni istamaslik, harakat qilishni istamaslik, energiya yo'qligi, g'oyalar kelmaslik, ideyalar kelmaslik, buni sababi nimada ekanligini biz sizlar bilan hozir aniqlaymiz. Birinchi qadam dasturlanish. Dasturlanishdan hamma narsa boshlanadi, bilmaymiz-da. Hozir bilib olasiz. Mana shu uchun bugungi vebinarimiz bo'ladi. Dasturlanish. Dasturlanish bu o'zi nima degani? Tasavvur qilinglar yoki tasavvur qilmasangiz ham diqqat bilan tinglanglar. Dasturlanish birinchi o'rinda turishini sababi to'kin sochinlik sizning ongingizdagi dastur bo'lishi kerak. Ya'ni sizni ongingizda bo'lishi kerak to'kin sochinlik, boylik, izobiliya sizni ongingizda, ong osti dasturingizda bo'lishi kerak. Agarda bu dastur sizda bo'lmasa, unda siz tepada aytib o'tganimdek qancha harakat qilmang, ichki qarshilik, ong bilan kurasha olmaysiz. Sizni ongingiz sizni harakat qilishingizga qarshilik qiladi. Ichki to'sqinlikka uchraysizlar va harakat qilmay qo'yasizlar. Xo'p, hozir iltimos hammalaringiz ko'zingizni yuming. Va hozirgi holatingizni tasavvur qiling. Hozir sizni hayotingizda to'kin sochinlik bormi? Siz hozir hayotingizdagi holatdan ko'nglingiz to'qmi? Sizni hozirgi hayotingizdagi holat sizga ma'qulmi? Yoqadimi? O'zingizni holatingizni eslab ko'ring. Albatta ko'zingizni yumishingiz kerak, chunki ko'zingizni yumib nazar solsangiz, kuchli anglash keladi. Va ha yoki yo'q deb yozib yuboring. Yo'q, yo'q. Malatsiy. Yo'q. Malatsiy. O'zingizga to'g'ri javob berishingiz bu g'alaba hisoblanadi. G'alaba hisoblanadi. Ha. Ha deb yozganlar, sizlarga savolim. Agarda siz hozir to'kin sochin hayotda yashayotgan bo'lsangiz, hammasi zo'r bo'lsa, unda nega vebinarga keldingiz? E'tibor qaratinglar, bu savolni berishimdan maqsad bor. Ya'ni meni hayotimdan ko'nglim to'q, men izobiliyadaman, men to'kin sochinlikdaman. Unda menga nima kerak? To'kin sochinlikka ochilish haqidagi vebinar. Misol edi, menga bu vebinar nima uchun kerak? Menda hammasi aloqa. Menda hammasi zo'rku. Tushunyapsizlarmi? Nima demoqchi ekanligimni? Siz bu yerga keldingizmi? Demak, sizda hammasi zo'r emas. Siz bu vebinardamisiz? Demak, sizda ichki savollar bor va siz savollarga javob olmoqchisiz. Tushunyapsizmi azizlarim? Va bu yerda siz savolingizga javob olasiz qachonki, qachon o'zingizga yolg'on gapirmasangiz. Qachon qavat-qavat illyuziyani, chunki bu illyuziya-da, mana bu qavat-qavat illyuziyani olib tashlab, o'zingizga rost gapirishni o'rgansangiz, shunda o'zgarish bo'ladi.
Yana ham ochilmoqchiman. Aha, hop. Unda kelinglar, hozir davom etamiz. Dasturlar ajoyib tarzda ishlaydi. Masalan, hozir tushuntirib beraman. Masalan, qandaydir voqea ro'y beradi va bu voqea sizning diqqatingizni o'ziga tortadi. Sizning ichki hissiyotlaringizni ko'taradi va ongingizga dastur bo'lib o'tiradi. Oradan vaqt o'tadi. Vaqt o'tgandan so'ng bu dastur sizni hayotingizga turli voqealarni tortib kelishni boshlaydi. Turli xil voqealarni. Dasturlar ko'p hollarda yoshlikdan kelgan bo'ladi. Yoshlikda to'qchilik bo'lmagan yoki bo'lmasam to'qchilik bo'lgan oilalarda ham bunday buzg'unchi dasturlar bo'lishi mumkin. Va hozir sizlarga buni tushuntirib beraman azizlarim. Birinchi, ikkiga bo'linadi. E'tibor qaratinglar, ikkiga bo'linadi. Birinchisi, ota-ona boy bo'lmagan. Bu birinchi o'rinda buzg'unchi dasturlar. Ota-ona boy bo'lmagan va hayotda qiyinchilikda katta bo'lgan oilalarda bunday buzg'unchi dasturlar bo'ladi. Ikkinchisi, nima uchun aynan birinchisi da ota-ona boy bo'lmagan deb atalyapti? Chunki u yerdagi dasturlar kuchliroq bo'ladi. Ikkinchisi, ota-ona juda boy va hayot to'kin-sochinlikda o'tganlarda ham izobiliyaga to'kin-sochinlikka bo'lgan buzg'unchi dasturlar bo'ladi. Hozir siz o'ylashingiz mumkin. Qanday etib ham boyda, ham kambag'alda bo'lishi mumkin bu narsa deb. Men sizga hozir tushuntirib beraman. Qanday etib bu narsa bo'lishi mumkinligini. Agarda ichlaringizda oddiy boy emas yashaganlar bo'lsa yoshligida, hozir sizlar uchun vazifa. Sizlar yoshligingizni eslab ko'ring. Ko'zingizni yuming va mana shu boy emas, qiyinchilikda o'tgan yoshligingizni eslab ko'ring. Faqat qiyinchilikda yashaganlar, boylikda yashaganlar emas. Faqat qiyinchilikda yashaganlar. Yoshligingizni eslab ko'ring. Yoshligingizda aynan sizlarda boy bo'lish qiyin. Ko'p pul topish qiyin. Boylar yomon odamlar. Yaxshi yashash uchun ko'p ishlash kerak. Ko'p mehnat qilish kerak. Ko'p mehnat qilsang ham kosang oqarmaydi. Va shu kabi gaplarni eshitganmisiz? Uyingizda, oilangizda, ota-onangizdan mana shunday gaplar eshitilganmi? Ha, shunaqa. Ha, malatsi. Ha, malatsi. Ha, eshitganman ko'p juda. Endi e'tibor qaratinglar. Mana shu gaplarni eshitgansiz, keyin uydagi qiyinchilikni ko'zlaringiz bilan ko'rgansiz, yetishmovchilikni. Kimgadir kiyim-kechak yetishmaydi, akalarinikini, opalarinikini kiyadi. Kimnidir qorni to'yib ovqat yemaydi. Kimdir o'zi xohlagan narsalarga erisha olmaydi, ota-onasi olib bermaydi, pul yo'q deb aytadi, shifoladim. Va sizning ko'zlaringiz mana shu holatni ko'rgan. To'g'rimi? Ko'rganlar bo'lsa, bir raqamini bosib yuboring. 1-1-1. Boylikda yashaganlar bilan ham hozir gaplashamiz. Bir raqami, ha, malatsi. Bir raqamlari bosildi. Endi sizlarga savolim. Nima deb o'ylaysizlar?
Sizni qulog'ingiz eshitgan, ko'zingiz ko'rgan voqealarga siz ishonganmisiz? Ya'ni, "Ha, haqiqatdan pul yo'q-ku. Ha, haqiqatdan ota-onam og'ir mehnat qiladi-ku pul topish uchun. Ha, haqiqatdan shunday-ku. Ha, haqiqatdan ko'p mehnat qilish kerak-ku" degan gaplarga ishonganmisiz? Agar ishongan bo'lsangiz, "Ha" deb yozib yuboring. "Ha, ishonganman. Ha, ishonganman." Endi e'tibor qarating. Oldin eshitildi. Keyin ko'rildi yoki bo'lmasa aksincha oldin ko'rildi, keyin eshitildi. Va keyin ishonildi. Ishondim. Ishonildi. Bu degani siz shu dasturni qabul qildingiz degani. Ya'ni mana shu men tepada aytib o'tgan so'zlar: boy bo'lish qiyin, pul topish qiyin, boylar yomon odamlar, yaxshi yashash uchun ko'p ishlash kerak degan dasturlar sizning ong ostingizga o'tib, e'tiqodingizga aylangan. Hozir qancha harakat qilmang, mana shu dasturlar sizga to'sqinlik qiladi. Ruxsat bermaydi harakat qilishingizga. Ruxsat bermaydi natijaga chiqishingizga. Tushunyapsizmi? Bu birinchidan. Endi boylikda, to'qchilikda yashaganlar. Sizlarga navbat keldi. Sizlarda ham ajoyib dasturlar bor hozir. Sizlarni ham ko'rib chiqamiz. Iltimos. Sizlar ko'zlaringizni yuminglar. Ya'ni to'qlikda, boylikda yashaganlar. Ko'zlaringizni yuminglar va yoshligingizni eslab ko'ringlar. Yoshligingizni eslab ko'ringlar. Siz yoshligingizda boylarni dushmani ko'p bo'ladi. Boylik insonni yo'ldan uradi. Boylik baxt keltirmaydi. Boy odamlar baxtli odamlar degani emas. Pul baxt keltirmaydi degan gaplarni eshitganmisiz uyda? Boy oilalarda qanday voqea ro'y beradi? Boy oilalarda ota-ona ko'p mehnat qiladi, harakat qiladi, pul topadi. Pul topgandan keyin yo ota yo ona. Farzand o'sha otani yoki o'sha onani mehriga to'yinmaydi. E'tibor qaratinglar. Biznesni boshqaradigan odam har doim ham bolalariga mehr berishga vaqti yo'q. Bizning o'zbekchilikda har bir oilada yo'q deganda 3ta bola bor. Yo'q deganda, to'g'rimi? Haligi biznesni boshqaradigan boy, qo'lda ishchilari bor odam mehr bera olmaydi bolalariga har doim, chunki u agar bolalariga bersa ishi qolib ketadi. Ishiga bersa biznesi bor, ishchilari bor, qaysi biriga bo'ladi? Yetkizdira olmaydi hamma yoqqa birdeyin. Bu boy odamlar. Chunki ular ko'proq biznesda bo'ladi. Ular farzandlariga nyanka olishadi, qarovchilar olishadi va farzandlar ota yoki ona mehriga zor bo'lib katta bo'lishadi. Va ularni ongida paydo bo'lgan dastur, boylik baxt keltirmaydi. Pul baxt keltirmaydi. Va yana O'zbekistonda ko'p bo'layotgan voqealar boylarning ichida. Boy bo'lgan ota borib-borib ikkinchi xotinga uylanadi. Puli ko'p, puli yetarli, ikkinchi xotin oladi. Va bu narsani farzandlar ko'rib katta bo'ladi. Ota puli ko'p bo'lgandan keyin yana bitta xotin olgani va ona ko'z yosh to'kib baxtsiz bo'lganini
o'sha boy oiladagi bolalar ko'rishadi. Va ularni ongida boylik baxt keltirmaydi degan dastur paydo bo'ladi. Chunki ular ko'radi, pulni orqasidan bunday oilada mushkul voqealar bo'layotganligini ular o'z ko'zi bilan ko'rishadi. Undan tashqari boylar halol yo'l bilan pul topmaydi degan gaplar. Undan tashqari bu oilalarda katta bo'lgan farzandlar katta bo'lgandan keyin ularni ongi ularni, ya'ni yomon odam bo'lmasligi uchun, qo'sh xotinga, ya'ni qo'sh xotinlik qilmasligi uchun boy bo'lishni istamaydi. Boy oilalardagi ayollar qiynalishadi. Chunki ularni turmush o'rtog'i ikkinchi xotinga uylangan bo'ladi. Va buni ko'rgan qiz farzand umuman boy insonga turmushga chiqmaslikka harakat qiladi. Chunki u o'ylaydiki, boy inson uni tashlab ketadi deb o'ylaydi. Va bu qiz farzand o'zi boy bo'lishga harakat qiladi. O'zi pul topishga. Agar ayol ko'p pul topsa va ayol boylikni olib kelsa, unda ayol erkakni mensimay qo'yadi. Ya'ni u erkakni mensimaydi. Chunki u pul topyapti. Tushunyapsizmi? Va buni ko'rgan farzandlar yana boylikka bo'lgan buzg'unchi dasturlarni ongiga singdiradi. Tushuntiryapmanmi? Tushuntiryapmanmi? Azizlarim, e'tibor qaratinglar. Biz hozir sizlar bilan dasturlanishni ko'rib chiqdik. Ya'ni men tepada aytgan misollar bu faqat, ha, men bir umr shunday qo'rqqanman. Ha, to'g'ri. Men tepada aytgan misollar bu bor yo'g'i sizni yoshligingizda olgan dasturlaringiz bo'ladi. Chunki sizni ko'zingiz ko'rgan, quloqingiz eshitgan, qalbingiz ishongan va bu dasturga aylangan. Endi davom etamiz. Men guvohi bo'ldim shu misollarda. Ha, ko'pchilik menda juda ko'p mijozlarim bor bunday. Va hozir biz sizlar bilan davom etamiz. Xohish va istak. Bu nima bu? Azizlarim, siz yoshligingizda boylikka, to'kin sochinlikka bo'lgan negativ dasturlarni, buzg'unchi dasturlarni oldingiz. Endi bu dasturlar bilan siz katta bo'ldingiz. Eslab ko'ring, davayki hozir hammalaringiz ko'zingizni yuminglar. Hozir hamma ko'zini yumsin. Va hayotingiz davomida pulga, davlatga, boylikka intilgan vaqtingizda qalbingizdan tub-tubidan kuchli xohish va istak bo'lganmi yoki qo'rquv bo'lganmi? Kuchli xohish va istak yoki qo'rquv bo'lganmi? Ko'pchilikda qo'rquv. Mana e'tibor bering. Xohish va istak qachon bo'ladi? Qachonki qo'rquvni yengishga harakat qilsa, ya'ni men kambag'al bo'lmayman. Bu qarshilik bo'ladi o'zi aslida.
Boy emas oilada dunyoga kelib katta bo'lgan odamlar ular boy bo'lishga harakat qilishadi. Lekin bu harakat aslida kambag'al bo'lishdan qo'rquv bo'ladi. Ya'ni u odamlar aslida kambag'al bo'lishdan qo'rqishadi. Mana hozir ha harakat bo'lgan deb yozganlar iltimos. Qalbingizga quloq solib ko'ring. Bu harakatni tagida kambag'al bo'lishdan qo'rquv yotganmidi? Yoki motivatsiya bo'lganmi? Pulim tugab qoladi degan qo'rquv. Ha, ana. Ha. Natija bo'lmagan. Ko'proq qo'rqar ekanman. Ha, to'g'ri, qo'rquv. Qo'rquv. Malatsiz azizlarim. İnşallah mana shu bugungi webinarni yakunida qo'rquvlaringizdan qutulasizlar. Malatsiz. Va e'tibor qaratinglar. Qo'rquv yoshlikdagi dasturlaringiz natijasi bo'ladi. Ya'ni yoshlikda, uyda, oilada ko'rgan holatlaringiz natijasi mana shu qo'rquv bo'ladi. Va bu qo'rquv qay bir holatlarda kuchayadi. Kuchaygan vaqtda sizlar qo'rqqaningizdan harakat qilishni boshlaysiz. Pul topishga. Qo'rqqaningizdan boy bo'lishga intilasiz. Lekin natija bo'lmaydi. Yoki o'zingiz istagandek natija bo'lmaydi. Chunki qo'rquv sizni ushlab turadi. Qo'rquvning tagida esa boylikka bo'lgan buzg'unchi dastur turadi. Ya'ni dastur qo'rquvni uyg'otadi. Qo'rquv sizni kuchli harakatga keltiradi yoki umuman harakatsizlikka olib boradi. Va bu harakat yoki harakatsizlik ham qay bir vaqtda natija berishda to'xtatadi. Natija bo'lmaydi. Siz xohlagandek natija bo'lmaydi. Tushunyapsizlarmi? Agar tushunsalaringiz, iltimos 2 raqamini bosib yuboringlar. Hammaga tushunarli bo'lsa, 2 raqamini bosib yuboringlar, chunki men haqiqatdan ham sizlar maksimal foyda olishingizni istayman. Bankrot bo'lishdan qo'rquv. Chunki buni tagida buzg'unchi dastur turibdi-da. Aynan o'sha buzg'unchi dastur mana shu qo'rquvni uyg'otayapti. Qo'rquv bu natija bo'ladi. Natija. Azizlarim, agarda qo'rquv bo'lsa, unda bilingki, siz boylikka erishgan taqdiringizda ham buni natijasi turli xil stress holatlari, depressiya holatlari, dangasalik, ichki qarshiliklar uyg'onadi. Chunki ildiz, ya'ni ildiz buzg'unchi dastur. Va biz sizlar bilan davom etamiz. Xohish va istak samimiy emas. Harakat bor, buzg'unchi dastur bor, qo'rquv bor, demak, xohish va istak bu illyuziya. Bu haqiqiy emas. Siz haqiqatdan istamaysiz. Chunki qo'rqasiz. Siz haqiqatdan istamaysiz boy bo'lishni, chunki qo'rqasiz. Siz haqiqatdan istamaysiz ko'p pul topishni, chunki qo'rqasiz. Qo'rqishingizning sababi esa yoshlikdagi dasturlar bo'ladi va biz siz bilan hozir davom etamiz. Loyiqlik dasturi. Loyiqlik dasturi. Kelinglar sizlar bilan loyiqlik dasturini ko'rib chiqamiz. Hozir kirdim, boshidan ko'rsa bo'ladimi? Munira, ha, boshidan qo'ying. Ya'ni qaytib chiqib ketingda keyin boshiga qo'ying. Puskni boshiga qo'ysangiz boshidan ko'rasiz. Demak, loyiqlik. Endi e'tibor qaratinglar. Siz qandaydir treninglarga qatnashyapsiz.
Qandaydir kurslarga qatnashyapsiz. Boylikka ochilish, katta pullarga ochilish, loyiqlikni his qilishga harakat qilyapsiz. Lekin harakatlaringiz natija bermayapti. Kimda shunday bo'lgan? Kimda shunday bo'lgan? Ya'ni siz qandaydir treninglarda qatnashyapsiz, qandaydir kurslarda qatnashyapsiz, katta pullarga, izobiliyaga, ongingizni loyiqlikka dasturlayapsiz, lekin natija yo'q. Молодцы. Natija yo'q, chunki men tepada aytib o'tganimdek, yoshligingizda ana maymunchalar misolida banan olishga narvondan chiqqan vaqtingizda sizga banan berishmagan. Chunki ota-onangizni puli bo'lmagan, siz istagan bananlarni sizga olib berishga. Chunki ota-onangizni vaqti bo'lmagan, siz istagan mehrni sizga berishga. Chunki uyingizda, yoshligingizda o'zingiz istagan narsalarni ola olmagansiz. Shu sababdan loyiqlik dasturi sizda rivojlanmagan. Tushunyapsizmi? Loyiqlik bo'zi aslida dastur hisoblanadi. Loyiqlik dasturi sizda rivojlanmagan. Endi hozir ko'zingizni yuming. Yoshligingizni eslang. Yoshligingizda sizni istaklaringiz, xohishlaringiz sizga berilganmi? Ya'ni ota-onangiz tomonidan o'z istak va xohishlaringizni ololganmisiz? Agarda ola olmagan bo'lsangiz, unda hozir yo'q deb yozib yuboringlar. Yo'q. Молодцы. E'tibor qaratinglar. Yo'q deb yozganlar, ular ko'p holda noloyiqlik dasturini o'zlari bilan olib yurishadi. Va ularda loyiqlik dasturi rivojlanmaydi. Ular harakat qiladi, ular texnikalar bajarishadi, ular nimalarnidir qilishadi, lekin o'zlari istagan natijaga chiqmaydi. Chunki ular o'zini noloyiq deb his qiladi. Ularda loyiqlik dasturi rivojlanmagan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Agarda siz yoshligingizda xohish istaklaringiz sizga berilmagan bo'lsa va ko'p hollarda sizni rad etishgan bo'lsa, hatto mehr berishda ham rad etishgan bo'lsa, demak bilingki, sizda kuchli noloyiqlik dasturi bor. Молодцы. Va davom etamiz. Ishonch va motivatsiya. Endi tepada dangasalik, prokrastinatsiya deb ataladi, muhim vazifalarni keyinga qoldirish. Muhim vazifalarni keyinga qoldirish, motivatsiyani tushib ketishi, harakatsizlik holatlari bo'lganlarga hozirgi savolim. Siz
İçki işonç va motivatsiyani his qilasizmi? Siz içki işonç va motivatsiyani his qilasizmi? Yo'q, har doim emas. Yo'q. Aha, kamdan kam. Va endi men sizga hozir tushuntirib beraman. Buzg'unchi dastur, noloyiqlik, ichki motivatsiya va ishonchni uyg'ota oladimi? Nima deb o'ylaysiz? Mana sizda buzg'unchi dastur bor. Boylikdan, pullardan bo'lgan negativ dasturlar bor. Va bu negativ dasturlar o'z-o'zidan qo'rquvni uyg'otadi. Qo'rquv esa noloyiqlikni rivojlantiradi. Va mana shu dasturlar bo'lsa, kuchli ishonch va motivatsiya bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, har doim emas. Yo'q. Malatsiz. Endi kelinglar, men sizlarga tushuntirib beraman. Ishonch va motivatsiya aslida to'g'ri, pozitiv, foydali dasturlarning natijasi bo'ladi. Agarda siz harakat qilib natijaga erishmadingizmi? Demak, bilingki, men tepada aytib o'tgan holatlar sizda kuchli rivojlangan. Agarda siz motivatsiya ololmayapsizmi? Demak, bilingki, chuqur ildiz bor sizni to'xtatadigan. Buzg'unchi dastur bor sizni to'xtatadigan. Shu sababdan sizda ishonch va motivatsiya tushib ketadi. Bo'lmaydi. Ishonch va motivatsiya tushib ketgan vaqtda inson harakat ham qilishni istamaydi. Hozir ko'zlaringizni yuming. Ko'zlaringizni yuming va o'zingizni juda ham eha bormi? Hozir eha bormi? Hozir eha bormi? Dilnoza, katta rahmat. Demak, e'tibor qarating. Sizda motivatsiya kuchli bo'lgan holatlarni eslang. Sizda ishonch va motivatsiya kuchli bo'lgan holatlarni eslang. Endi yaxshi. Hammada bo'lgan. Qachon siz qandaydir g'oya, ideya sizga kelgan va mana shu g'oya, ideyangizga kuchli ishongansiz va bu sizga motivatsiya bergan va siz turib harakat qilishga otlangansiz, harakat qilgansiz. Bo'lganmi shunday voqea? Hammada bo'lgan. Davayti eslaymiz. Ko'zlaringizni yuminglar. Davayti eslaylar. Bir marta bo'lgan bo'lsa ham, o'sha bir martani eslaylar. Hech qisi yo'q. Keyin o'xshagan yoki o'xshamagani ahamiyatga ega emas. Endi e'tibor qaratinglar. Ayni o'sha vaqt, motivatsiya bo'lgan vaqtda siz harakat qilganmisiz?
Ya'ni motivatsiya sizni harakat qilishga chorlaganmi? Ha, albatta. Malatsi. Natijaga ahamiyat bermang hozir. Hozir harakat bo'lgan yoki bo'lmaganiga ahamiyat bering. Biz hozir faqat harakatgacha. Undan keyin nima bo'lgani, keyin ko'rib chiqamiz biz uni. Ya'ni sizda motivatsiya va ishonch paydo bo'lganda siz o'rningizdan turib harakat qilganmisiz? Endi mana shu yergacha kerak edi menga. E'tibor qarating. Sizni ishonchingiz sizni harakatga chorladi. Sizni ishonchingiz sizga motivatsiya berdi. Motivatsiya esa sizni harakatga chorladi. Harakat sizning ishonchingizning natijasi bo'ladi. Tushunyapsizmi men nima demoqchi ekanligimni? Ya'ni siz o'sha vaqtda qilgan harakatlaringiz sizning ishonchingizning natijasi bo'ladi. Ya'ni sizni ishonchingiz sizga motivatsiya beradi. Motivatsiya esa sizni harakatga chorlaydi. Tushunyapsizmi? Ellik. Azizam kechirasiz. Endi bundan ortiq chaynab bera olmayman. Shundoq ham chaynab beryapman. Ha chorlagan. Ha. Ha. Tushundim, zo'r. Ha, malatsi. Malatsi. Endi men nima demoqchiman, azizlarim? E'tibor qaratinglar. Agarda sizda ishonch bo'lsa, ishonch motivatsiyani uyg'otsa, motivatsiya esa harakatga chorlasa, bizga mana shu narsa kerak sizning natijaga chiqishingiz uchun. Tushunyapsizmi? Chunki bu обратный процесс deb ataladi. Ya'ni qaytadan bajarish deb ataladi. E'tibor qarating. Siz yoshligingizda olgan buzg'unchi dasturingiz sizda negativ ishonchni paydo qilgan. Negativ ishonch esa sizdagi motivatsiyani tushirib yuborgan. Motivatsiya tushib ketgandan so'ng siz harakat qilishdan to'xtagansiz. Sizda dangasalik uyg'ongan. Sizda harakat qilishni istamaslik uyg'ongan. Sizda energiya tushib ketgan. Sizda ichki qarshiliklar paydo bo'lgan. Mana shu energiya tushib ketishi va qarshiliklarga qaramasdan harakat qilgan vaqtingizda sizda stress, depressiv holat, chuqur jahl, kuchli jahldorlik, bosh og'riqlari va yana turli xil kasalliklar rivojlangan. Kimga mana shu holat tanish? Hozir men aytgan holat. Men aytganimni tushunganlar bo'lsa, bir raqamini bosib yuboring. Молодцы. Молодцы. Malatsi, demak tushuntira oldimi? Endi sizlarga keyingi savol. Agarda sizning dasturingiz to'g'ri
bo'lmaganda sizda xohish va istak bo'larmidi? E'tibor qarating. Ya'ni negativ buzg'unchi dastur sizda xohish va istakni uyg'otadimi? Ha yoki yo'q deb javob bering. Buzg'unchi dastur sizda xohish va istakni uyg'otadimi? Yo'q. Yo'q. To'g'ri dastur bo'lmaganda, ya'ni men pozitiv tomonidan aytganman, buni hozir boshqacha qilib tushuntiraman. Negativ buzg'unchi dastur sizda xohish va istakni uyg'otadimi? Yo'q. Yo'q, malatsiy. Malatsiy. Xohish va istak bo'lmaganda, ya'ni sizda xohish va istak yo'q. Sizda loyiqlik hissi ishlaydimi? Agar xohish va istak bo'lmasa, loyiqlik hissi ishlaydimi? Xohish va istak bo'lmasa, siz o'zingizni, mana sizda xohish va istak yo'q, siz o'zingizni million dollar pulga loyiq his qilasizmi? Yo'q. Yo'q, malatsiz. Sizda loyiqlik bo'lmaganda, ya'ni siz o'zingizni million dollar pulga loyiq ko'rmasangiz, loyiqlik hissi bo'lmaganda, sizda ishonch va motivatsiya bo'larmidi? Ishonch va motivatsiya bo'larmidi? Конечно, yo'q. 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 Молодцы, demak to'g'ri tushunyapsizlar. Yo'q. Ishonch va motivatsiya sizda bo'lmaganda harakat bo'larmidi? Harakat bo'ladimi? Mana sizda ishonmaysiz, motivatsiya yo'q, harakat bormi? Yo'q. To'g'ri. Yo'q. Yo'q, ba'zida bo'ladi, ba'zida. Yo'q, albatta. Endi to'g'ri dastur motivatsiya berib harakatga chorlashini tushundingizmi? Ha deb javob beringlar, tushungan bo'lsalaringiz. To'g'ri dastur motivatsiya berib harakatga chorlashini tushundingizmi? Ha, albatta. Endi sizlarga savolim. Agarda siz, mana hozir o'sha slaydga qaytamiz yana. Agarda siz yoshligingizda ota-onangiz bilan oilangizda bo'lgan voqealarda siz to'g'ri dasturlarni olgan bo'lganingizda, ya'ni pullarga, boylikka, to'kin-sochinlikka bo'lgan to'g'ri dasturlarni olganingizda sizda hozir xohish va istak uyg'ongan bo'lar edi. Chunki siz ham puldor, boy bo'lish dasturlarini olgan bo'lar edingiz. Xohish va istak sizda loyiqlik hissini uyg'otgan bo'lar edi. Ya'ni men loyiqman. Loyiqlik hissi esa sizga ishonch va motivatsiya bergan bo'lar edi. Ishonch va motivatsiya sizni harakatga chorlagan bo'lar edi. E'tibor qaratinglar. Bu to'g'ri dastur degani.
Mana shunday harakat qilinsa, mana bu yerda yozilganidek 1 2 3 4 5. Siz charchamaysiz. Sizda dangasalik uyg'onmaydi. Siz bilasizmi kimga aylanasiz? Siz doim energizerga aylanasiz. Siz doim energiyada bo'lasiz. Siz doim motivatsiyada bo'lasiz. Boy odamlarni ko'rganmisizlar? Milliarderlarni, ular doim kulib turadi. Ularning chehrasida tabassum, ular doim harakat qiladi. Ular bajarganda 10 ta, 20 ta ishni bir vaqtni o'zida bajaradi. Ular odamlarni boshqara oladi, ular bizneslarni boshqara oladi va ularda kuchli energiya his qilinadi. Ko'rganmisiz shu narsalarni? Kuzatganmisiz? Chunki ularda to'g'ri dasturlar ishlaydi. Chunki ularda xohish, istak kuchli. Chunki ularda loyiqlik bor. Bu o'z o'rnida ishonch va motivatsiya beradi va bu o'z o'rnida harakatni uyg'otadi va bu o'z o'rnida kuchli energiya beradi. Tushuntiryapmanmi? Shunday bo'lish uchun nima qilaylik ustoz? Ozoda Jo'rayeva azizam, ongingizni to'g'ri dasturlarga dasturlang. Mening kuzatuvlarim shuni ko'rsatdiki, men hozir orqaga qaytaryapman. Shuni ko'rsatdiki, ha. Ha, zo'r tushuntirdingiz. Malatsiya azizlarim. Meni kuzatuvlarim shuni ko'rsatdiki, ongni qayta dasturlash orqali inson ichki ishonchini, loyiqlik hissini, motivatsiyani uyg'otib, harakat qilishga doim tayyor bo'ladi. Va men buni avvalambor o'zimda kuzatdim. O'zimda. Chunki men oddiy oiladan chiqqanman. Kichkinaligimizda yetishmovchilik bizda ko'p bo'lgan. Men o'z ong osti dasturlarimni o'zgartirib, e'tibor qaratinglar, o'zgartirib, oddiy sartarosh darajasidan xalqaro ustoz darajasiga chiqa oldim. Bugungi kunda meni komandamda 25 ta odam ishlaydi. Men bilan birga. Komandamda, katta komanda. O'zbekistonda o'zida komandamda 10 kishi bor. Ya'ni menedjerlar, adminlar, buxgalterlar, yuristlar 10 ta odam bor. Faqat O'zbekistonda. Rossiya auditoriyamda yana 8 ta odam bor. Izrail auditoriyasida yana 7 ta odam bor. Tushunyapsizlarmi? Men bugun juda katta komandani boshqaraman. Men yaqin o'tmishda oddiy sartarosh bo'lganman. Mening hayotim tubdan o'zgarishiga va doim energiyada bo'lishimga, doim harakat qilishimga sabab to'g'ri dasturlar. Men doim ongimni dasturlayman. Men doim maxsus texnikalardan foydalanaman. Men doim o'z ustimdan ishlayman. Doim bloklarimni topib yechaman. Aytmoqchimanki, azizlarim, menda o'xshadimi? Meni o'quvchilarimda o'xshadimi? Bugungi kunda faqat O'zbekiston auditoriyamda 8000 dan ortiq o'quvchi bor. Faqat O'zbekiston auditoriyam. Rossiya, Izrail auditoriyamni hali hisoblamayapman. Tushunyapsizlarmi? Va buning sababi men doim ong osti dasturlarim ustidan ishlayman. Tushunyapsizlarmi? Va men aytmoqchimanki, hamma qila oladi bu ishni. Hamma. Faqat xohish kerak, istak kerak, harakat kerak.
Şunda sizlar ham o'z orzu maqsadlaringizga oson va yengil erishasiz. Endi esa men hozir ongni qayta dasturlash treningim izobiliya treningimdagi kuzatuvlarim bilan bo'lishmoqchiman. Kuzatuvlarim bilan. E'tibor bering. Ongni qayta dasturlash treningim izobiliyadagi kuzatuvlarim. Men doim mijozlarimni, o'quvchilarimni kuzataman. Doim. Menda o'qigan o'quvchilar bilishadi. Bizda kuratorlar bor. Kuratorlar bilan gaplashib turaman. Menejerlar bor, adminlar bor. Qaysi o'quvchi orqada qolyapti, qaysi o'quvchi oldin ketyapti, qaysi o'quvchi vazifalarni bajaryapti, qaysi o'quvchi vazifalarni bajarmayapti. Biz doim kuzatamiz. Doim kuzatib boraman. Chunki o'quvchilarimning natijasi men uchun muhim. Endi meni kuzatuvlarim shuni ko'rsatdiki, shuni ko'rsatdiki, hozir sizlar bilan bo'lishmoqchiman. O'quvchilarim ong osti dasturlarini o'zgartirgandan so'ng, e'tibor qarating, ularda ajoyib natijalar ro'y berishni boshladi. Ajoyib natijalar va bu haqiqat. Menda o'qigan o'quvchilar buni bilishadi. Mana hozir o'quvchilar mana bu yerda o'zlarini natijalari bilan bo'lishyapti. E'tibor qarating. Izobiliya treningimiz. Izobiliya treningimizda mana bitta o'quvchimiz o'zi istagan, orzu qilgan uyini mana shu treningda qatnashganida 5-oyida o'zi istagan uyni oldi. Mana bu yerda rasmini ham yubordi. Mana shinamgina uyim. 5-oydagi natijam. O'quvchi ongini dasturlashi uchun, loyiqlik hissini uyg'otishi uchun, ichki ishonchni ko'tara olish uchun 5 oy texnikalarni bajardi. Va 5 oydan so'ng o'zi orzu qilgan uyni oldi. Va bu yerda yana boshqa o'quvchi. Izobiliya 8-dagi o'quvchi. E'tibor qarating, nima deb yozayapti? Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Mana men sizni ajoyib texnikalaringizni bajarib, ajoyib natijalarga erishdim. Men tufayli turmush o'rtog'imning ishlari yurishib ketdi. Rahmat sizga, ustozim. Ko'p yashang. Bu yerda nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Qanday etib bu o'quvchi texnika bajarganda uning turmush o'rtog'ining ishi yurishdi? Men sizga hozir buni tushuntirib bermoqchiman. Dasturlar ajoyib tarzda ishlaydi. Agarda siz ong osti dasturingizni o'zgartirsangiz, sizning atrofdagi insonlardagi dasturlar ham o'z-o'zidan o'zgaradi. Chunki biz ajoyib olamda yashaymiz. Bu olamda tortishish qonuni ishlaydi. Sizda to'g'ri, foydali dasturlar bo'lganda, siz o'zingizni gaplaringiz, so'zlaringiz orqali mana shu to'g'ri dasturlarni farzandlaringizga o'tkazasiz. Xuddi anovi banan bilan bo'lgan voqea. Banan bilan bo'lgan voqea esingizda bormi tepada? Ya'ni, birinchi 5-ta maymun suvdan tarsaki yedi. Lekin undan keyingi 5-ta maymun tarsaki yemasa ham banan olgani chiqmadi. Chunki tarsaki yegan maymunlar bularni ogohlantirdi, ya'ni chiqma, tarsaki yeysan dedi. Yangi kirgan 5-ta maymun norvondan tepaga chiqmadi. Chunki undan oldingi sheriklar tarsaki yeysan degan edi. Bundan keyin
Almashtirilgan bitta maymunlar, ya'ni ikkinchi pokoleniya maymunlar ham Norvondan chiqmadi. Chunki birinchi maymunlar tarsaki yeyish kerakligini ikkinchi maymunlarga, ikkinchi maymunlar esa uchinchi maymunlarga aytgan edi. E'tibor qarating. Birinchi tarsaki yegan maymun uchinchi pokoleniya maymunlarni chiqma, tarsaki yeysan degan dastur bilan boshqardi. Tushunyapsizmi? Va xuddi shunday mana bu yerda ham bitta olingan dastur davomiy bo'ladi. Sizni ota-onangiz yoshligingizda pul bo'lgan, puli ko'p bo'lgan baxtli bo'lmaydi. Ko'p pul topish uchun ko'p ishlash kerak degan gaplari, ya'ni dasturlari sizni ongingizni hozirgacha boshqaryapti. Sizni ongingizni, sizni farzandlaringizni ongini, sizni turmush o'rtog'ingizni ongini boshqaryapti. Tushunyapsizmi? Agar o'sha dastur pozitiv bo'lganda edi, yoshligingizda olgan dastur foydali bo'lganda edi, hozir siz butun oilangiz bilan izobiliyada yashagan bo'lar edingiz. Tushunyapsizmi? Xuddi shunday turmush o'rtog'ingiz ham, xuddi shunday farzandlaringiz ham to'g'ri dasturlar bilan rivojlangan bo'lar edi. Va xuddi shunday bu yerda ham bu ayol dasturini o'zgartirgandan so'ng turmush o'rtog'iga o'zini dasturi haqida aytib berdi. Hozir sizlarga men tushuntirgandek, u ham turmush o'rtog'iga tushuntirdi. Va sizlar ha to'g'ri shunaqa deb ishonganingizdek, uni ham turmush o'rtog'i ishondi, ya'ni dasturlandi. Tushunyapsizmi? Dasturlangani uchun bu ayol uyda o'tiradi. Uni turmush o'rtog'ini daromadi ko'tarildi. Tushunyapsizmi? Endi Izabiliya 7-da o'qigan o'quvchimiz Zarnigor Yo'ldoshova. Bular ajoyib. Bular haqiqatan ham ajoyib. Bular 3 kishi bo'lib Izabiliya 7-da o'qishgan. Qayta-qayta o'qishgan. Chunki ular juda ham ong ostidagi dasturlarini o'zgartirishni istagan edi. Va mana bu o'quvchi yozgani. Assalomu alaykum aziz ustozjon. Aziz gruppadoshlar, hammalaringizni bugungi bayram bilan tabriklayman. Biz bu gruppada onam, singlim va men o'qidik. 3 kishi bo'lib o'qishgan. Mana 3 oydagi natija. Onamizga Nexia 3 sovg'a qildik. Hammada shunday baxtli kunlar nasib qilsin. Rahmat ustozjon. Bu avvalo sizning yutug'ingiz. Ko'ryapsizlarmi azizlarim? Ya'ni ong qayta dasturlangandan so'ng ular imkoniyatlarini ko'rishni boshlashdi. Ularga osmondan tushmadi pul. Ularga osmondan tushmadi uy. Ularga osmondan tushmadi mashin. Ular imkoniyatlarini ko'ra oldi. Chunki ularda loyiqlik hissi rivojlandi. Loyiqlik tepada aytib o'tganman. Va mana shu loyiqlik hissi ularga motivatsiya berdi. Va mana shu motivatsiya ularni harakatga chorladi. Ular harakat qildi. Yotgani yo'q divanda. Ular harakat qildi va natijaga erishdi. Va buni sababi to'g'ri dasturlar edi. Endi keyingi o'quvchilarimiz. E'tibor qarating. Assalomu alaykum Taliya xolaba ustoz. Kecha erim sovg'a qildilar. Haydashni o'rganish uchun. Kuzdan beri prava olganimdan beri oberaman deb yurgandilar. Rosa niyat qilib tezroq obersinlar deb so'rab yurgandim. Kecha kun bo'yi tasavvur kuchidan foydalanib turib, tasavvur qilib oxiri erishdim shu natijaga. Rahmat sizga o'rgatgan bilimlaringizga. Tushunyapsizmi? Mana bu yerda dasturlanish tasavvur orqali bo'lgan. Chunki bu o'quvchimizda vizual kanal kuchli ishlaydi. Hammada ham tasavvur orqali bo'lmaydi. Dasturlar turli xil dasturlanadi.
Tepede yetib o'tgandek, quloq eshitadi, ko'z ko'radi, keyin dasturga aylanadi. Tushunyapsizmi? A bu o'quvchida vizual kanal kuchli ishlaydi, ya'ni tasavvur kuchli ishlaydi. Shu sababdan bu o'quvchi tasavvur orqali ongini dasturlay oldi va hayotiga o'zi istagan narsani tortib oldi. Ya'ni imkoniyat ochildi, yo'llar ochildi va natijaga erishdi. Endi keyingi o'quvchimiz. Talya xalaba, assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Men sizni ajoyib texnikalaringizni bajarib, ajoyib natijalarga erishdim. Men tufayli turmush o'rtog'imni ishlari yurishib ketdi. Rahmat sizga ustozim, ko'p yashang. Bu ham mana men tepada aytib o'tgan natija. Va mana bu yerda Izabelya 7 treningimizni tugatgan o'quvchimizni ham natijasi. Mana sizni aytganingizdek bo'ldi. Maza qilib ketyapman. Men bunga loyiqman. E'tibor bering yozganiga. Men bunga loyiqman deyapti. Ya'ni loyiqlik hissi uyg'ondi. Men bu dollarlarga o'zimga ruxsat beraman. Men dollarlarni sevaman. Ularni o'zlari meni qidirib kelmoqda. Men borligimdan, koinotimdan, yaratganimdan minnatdorman. Shukronalik keltiraman. Ustozim, bergan bilimlaringiz uchun ustozjon o'g'illaringiz huzurini ko'rsinlar. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Ko'ryapsizlarmi? Azizlarim, to'g'ri dastur, ya'ni ongni to'g'ri dasturlagandan so'ng bu o'quvchimizda ham loyiqlik hissi uyg'ongan. Loyiqlik hissi esa imkoniyatlarni ko'rsatdi. Imkoniyatlarga ochilib, hayotiga pullar kirib kelishni boshladi. Avvalambor to'g'ri dastur. Bloklar yechilib, ong qayta dasturlangandan so'ng mana shunday natijalar ro'y berishni boshladi va bu haqiqiy natijalar. Va davom etamiz. Azizlarim, siz ham shunday natija istaysizmi? Ha, istayman deb yozib yuboringlar. Молодцы. Молодцы, Азизля. Молодцы. Унда мен сізні 100% яңгіланген Изобилия 9 тренингіге таклиф етаман. Изобилия 9 тренингімізге. Азизлер, Изобилия 9 treningi butunlayin yangilangan. Oldingi Izobiliyadagi texnikalar yanayam mukammallashgan, yanayam kuchaytirilgan, trans holatiga ongni tushirib qaytadan dasturlash yanayam kuchli ishlangan. Maxsus effektlar orqali ongni dasturlash osonlashtirilgan, yengillashtirilgan. Izobilya 9 butunlayin yangilangan texnikalar. Natijaga chiqishingiz oson va yengil bo'lishiga yordam beradigan yangi kuchli trans texnikalaridan iborat bo'ladi. Va hozir men sizga tushuntirib beraman. 16 ta butunlayin yangilangan kuchli texnikalar Izobilya 9 treningida. Sizni ongingizni to'g'ri, foydali, sizni hayotingizga imkoniyatlarni olib keladigan dasturlarni dasturlaydigan trening. Trening 6 oy davomida jonli
tahlil darslari bilan. Undan tashqari sizda motivatsion guruhda maqsad sari harakat bo'ladi. Ya'ni siz orzu maqsadlaringizga bir o'zingiz harakat qilmaysiz. Guruhda, kuratorlar bilan birga, men bilan birga, hamma o'quvchilar bilan birgalikda maqsadlaringiz sari harakat qilasiz. 6 oy davomida men sizlar bilan tahlil darsliklarida uchrashib, sizning holatingizni tahlil qilamiz. Ya'ni hammamiz birgalikda maqsadlar sari harakat qilamiz. Azizlarim, ongni qayta dasturlab, inson o'z hayotini o'zgartira olishiga men juda ham kuchli ishonaman. Chunki men o'zim ongimni qayta dasturlab, yuqori natijaga chiqqanman. Ongni qayta dasturlab, inson hayotini o'zgartira olishiga men ishonaman. Chunki mening mijozlarim juda yuqori natijaga erishganini kuzatdim. Mening o'quvchilarim dasturlarini o'zgartirgandan so'ng yuqori natijalarga chiqqanini men kuzatdim. Shu sababdan men bu darsliklarga va bu texnikalarga kuchli ishonaman. Azizlarim, bu texnikalar inson hayotini o'zgartira oladigan darajadagi texnikalar. E'tibor qarating. Sizga motivatsiya bera oladigan darajadagi, ichki ishonchni uyg'otadigan darajadagi kuchli texnikalar. Va bunday darsliklarni siz birinchi bo'lib qabul qilib olyapsiz. Chunki Izabelia 9 yangilangan va siz birinchilardan bo'lib qatnashasiz bu treningda, yangilangan treningda. Bu trening asl narxi $250. Chunki tepada aytib o'tganimdek, bu juda kuchli texnikalar. Asl narxi $250 bo'ladi. Azizlarim. Ha, istayman. Men Izabelia'ga loyiqman. Kurs narxi. Lekin asa skidka. Уже bilasizlar-a? Lekin 7-maygacha to'lov qilganlar bu treningni $150 olishadi. Chunki bu yangilangan trening. 7-maygacha narx $150. 8-maydan narx $250 bo'ladi. Azizlarim, shuning uchun 7-maygacha to'lovni amalga oshirishga harakat qilinglar. Endi sizlar o'ylashingiz mumkin, bu trening menga nima beradi deb. Bu trening sizga nima beradi? Kelinglar, hozir shuni ko'rib chiqamiz. Nima beradi bu trening sizga? Birinchi o'rinda bloklaringizni yechadi. Birinchi o'rinda bloklaringizni yechadi. Ikkinchidan, ongingizni izobiliyaga dasturlaydi. Hayotingizga to'kin-sochinlik olib kiradi. Ongingizni imkoniyatlarga ochadi. Maqsadlaringizga erishish uchun sizga kuchli motivatsiya beradi. Ya'ni ichki loyiqlik dasturi sizni hayotingizni butunlay o'zgartirib yuboradi, azizlarim. Bizning o'quvchilarimiz singari yuqori natijaga chiqishni istaysizmi? Olti oy bo'ladimi? Ha, olti oy bo'ladi. Azizlarim, men bu treningga ko'p o'quvchi olmayman. Izabelia 9-ga to'lov qilib, yozilib qo'yishgan o'quvchilarim, ya'ni meni o'quvchilarim doim davom ettirishadi.
Mana shu guruhda izobiliya 9-ga to'liq qilib yozilib qo'ygan o'quvchilar bo'lsa, ha, biz shu yerda deb yozib yuboringlar iltimos. Chunki bu treningga uje oz joy qolgan, juda ham oz joy qoldi. Uje to'lovlarni qilib yozilib qo'yishdi odamlar. Молодцы. Молодцы. Agar sizlar ham yuqori natijaga hech kim yo'q, bor, yozilib qo'yishgan, guruh to'la bo'lgan. Bu yerda balkim hozir yo'qdir, chunki ular bilishadi Izabeliya prezentatsiyasi bo'layotganini. Yozilib to'lovlarni qilib bo'lishgan. To'lov qildim. Mana yozishyapti. To'lov qildim. Ha, to'lov qilishgan. To'lovlar qilib bo'ling. Azizlarim, $150 sotilgan treningni men hozir $100 qilib bera olmayman. To'g'ri tushuninglar. Chunki sizlardan oldin boshqa o'quvchilar $150 to'lov qilib, guruhpaga qo'shilib olishdi. Hozir men sizlarga $100 qilib bersam, keyin nima bo'ladi? Tushunyapsizlarmi? Va yana bu yangilangan, 100% yangilangan texnikalar. Bu degani meni 2 oylik mehnatim degani. Ya'ni men 2 oy mehnat qilganman har bir texnikani ustidan, har bir dona texnikani ustidan. Shu sababli $150 bu maksimal arzonlashtirilgan narx. Izabeliya, eski Izabeliya darsliklarimiz bor. Eski Izabeliyaga $100 yozilishingiz mumkin. Lekin yangi Izabeliya, yangilangan Izabeliya $150 narxi. Azizlarim, dars qachon boshlanadi? Mayni 15-chilariga boshlanadi. Mayni 15-chilariga. Skidka narxini saqlab qolinglar. Chegirma narxini saqlab qolinglar. Hozir esa sizlarga va'da qilingan sovg'a texnikasi. Sizlarga va'da qilingan. Ha, 6 oy uchun, to'g'ri. 6 oy uchun $150. Ya'ni texnikalar va tahlil darsliklari bilan birga 6 oy bo'ladi. Sovg'a texnikasi. Adminlar bilan bog'laninglar, iltimos. 6 oyga 150, 6 oyga. 1 oyga emas. 6 oyga. Albatta duo qilaman. Azizlarim. Ha. Azizlar. Ha, 6 oyga. Azizlar, kelinglar hozir sizlar bilan birgalikda biz sovg'a texnikasini birgalikda bajaramiz. Azizlar, kim skidka narxini saqlab qolishni istasa, mana shu videoni tagida Telegram guruh va kanalimizni ssilkasi bor. Telegram guruh kanalimizni ssilkasi orqali kanal guruhimizga qo'shilib, adminlarimiz bilan bog'lanib, to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Chegirma narxi 7 maygacha eslaringizda bo'lsin. 7 maydan so'ng narx $250 bo'ladi. Negadir ekran sovg'a texnikasini ko'rsatmayapti boytdan beri. Shuni to'g'rilamoqchiman. Ko'rsatmayapti. Ochil ekran, ochil. Demak, tayyor bo'lsangiz,
Demek tayyor bo'lsangiz. Yo'q, 6 oy davomida bo'lib to'lasa bo'lmaydi. Sababi darslar onlayn platformalarda o'tiladi va platformalarga to'lovlar boshidan qilinadi. Ya'ni biz siz uchun to'lovni bo'lib 6 oy davomida qila olmaymiz. Chunki platformalar to'lovni boshidan olishadi. Demak, kelinglar hozir birgalikda bloklarimizni yechamiz va sovg'a texnikasini bajaramiz. Sovg'a texnikasini bajarishga tayyor bo'lganlar, iltimos, plyusiklarni bosinglar. Plyusiklarni bosib yuboringlar, iltimos. Tayyor bo'lsangiz, bajaramiz. Ajoyib texnika tayyorlab qo'yganman. Malatsi. Ha. Man o'zim bitta ustozman. Manda boshqa ustozlar yo'q. Ha, plyusiklar bosildi. Demak, tayyorsizlar. Kelinglar, sizlar bilan bloklarni yechamiz. Va ongimizni katta katta pullarga dasturlaymiz. Izobiliyaga dasturlaymiz. Hayotimizga mo'l ko'lchilik, to'kin sochinlikni olib kiramiz va biz bunga loyiqmiz. Har birimiz bunga loyiqmiz. Davayte chuqur nafas olib, ko'zlaringizni yuminglar. Kelinglar birgalikda texnikani bajaraylik. Va bu texnika sizlarga juda katta yordam beradi. Chuqur nafas olib, butun diqqat e'tiboringiz nafas olishga va havo chiqarishga qaratilsin. Chuqur nafas olib, nafas olishingizni va havo chiqarishingizni tinglang. Va yana chuqur nafas olib, butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Diqqat e'tiboringiz jamlangan. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. Biz hozir sizning buzg'unchi dasturlaringizni yechamiz, topamiz. Sizni pullarga, imkoniyatlarga, to'kin sochinlikka, izobiliyaga ochilishingiz uchun to'sqinlik qilayotgan bloklarni topamiz. Bu bloklarni yechamiz. Hayotingizga katta pullar kirib kelishini tayyorlaymiz. Diqqat e'tiboringizni yurak urishiga qarating. Yurak urishingizni ko'p marotaba eshitgansiz. Eslab ko'ring. Diqqatingizni yurakka qaratgan vaqtingizda, yurak urishini eslagan vaqtingizda, siz yurak urishini his qilishingiz mumkin. O'zingizni maksimal bo'sh qo'yib, faqat xayol bilan ishlashga harakat qiling. Faqat xayol bilan. Tasavvurlar o'zi keladi. Diqqat e'tiboringiz yurak urishiga qaratilgan vaqtda siz yurak urishini his qilasiz. Va men hozir sizlar bilan asta-sekinlik bilan ichki buzg'unchi dasturingizga tushib boramiz. Uch marotaba chuqur nafas olib, havo chiqaring.
Üçüncü marotaba havo çıkargan vaqtingizda ichki yoshlikdagi buzg'unchi dasturingiz paydo bo'lgan xotirani sizni ongingiz sizga eslatadi va ko'rsatadi. Ya'ni e'tibor olmagan vaqtingiz, pul ola olmagan vaqtingiz, o'zingiz istagan o'yinchoqni ota-onangiz olib bermagan vaqti, pul bo'lmagan va qiynalgan, qiyinchiliklarni boshingizdan kechirgan vaqt yoki bo'lmasam, pulni orqasidan uyda bo'lgan mojarolar yoki bo'lmasam, yana boshqa ishonchingiz, e'tiqodingiz va buzg'unchi dasturingiz paydo bo'lgan kunga sizni ongingiz sizni olib tushadi. Hayolan men tayyorman deb ayting. Men tayyorman. 1 chuqur nafas olib havo chiqaring. 2 chuqur nafas olib havo chiqaring. 3 chuqur nafas olib havo chiqaring. 10-gingiz hozir sizga hammasini eslatadi. O'zingizni bo'sh qo'yib, fikr xayollaringizga e'tibor qarating. Xotiraga nima kelyapti? Qaysi voqea? Qaysi holat? U yerda nima bo'lyapti? Qanday gaplarni eshityapsiz? Qanday so'zlar eshitilyapti? U yerda nimalar bo'lyapti? Eslang. O'zingizni bo'sh qo'ying. Ongizga ruxsat bering. Sizga barisini eslatadi. Va siz bu holatni, yoshligingizda bo'lib o'tgan holatni eslagan vaqtingizda xuddi chekkadan turib kuzatib turibsiz. Ya'ni o'sha voqea hozir ro'y beryapti. Siz chekkadan turib o'sha voqeani kuzatib turibsiz. Yoshligingizda bo'lgan voqeani. Bu voqea qaysi buzg'unchi dasturni sizni ongingizda rivojlantirdi. Ya'ni, mana shu voqeadan so'ng pulga, boylikka, izobiliyaga, to'kin-sochinlikka, mo'l-ko'lchilikka nisbatan qanday qo'rquv yoki bo'lmasam xafachilik sizda uyg'ondi? Eslab ko'ring. Aynan mana shu sizning dasturingiz bo'ladi. Va mana shu dastur rivojlanishingizga xalaqit beryapti. Endi esa siz mana shu bo'layotgan voqeani xayolan fikr kuchi orqali pozitivga o'g'iring. Ya'ni mana shu bo'layotgan voqea yaxshilik tomon bilan bo'layotganini tasavvur qiling. Faqat tasavvur qiling. Xayolan
fikir kuchi orqali mana shu kartinkani, mana shu tasavvurni o'zgartiring. Agarda bu yerda pulga nisbatan bo'lgan kuchli buzg'unchi dastur paydo bo'lgan bo'lsa va buni natijasida oilada munosabat buzilgan bo'lsa, hozir go'zal munosabatni tasavvur qiling. Siz istagan orzuingizdagi narsa sizga olib berilmagan bo'lsa, hozir tasavvurni o'zgartiring va sizga shu narsani olib berishganini tasavvur qiling. Agarda yo'qchilik, kambag'alchilik bo'lgan bo'lsa, bu tasavvurni o'zgartiring. Xayolan, fikr kuchi orqali tasavvuri o'zgartiring. To'qchilik, mehr-muhabbatni tasavvur qiling. Faqat tasavvur qiling, bu rost yoki rost emasligi bilan ishingiz bo'lmasin. Bu ahamiyatli emas. Hozir kimnidir ongi bu yolg'on-ku deyapti. Bu narsaga ahamiyat qilmang. Hozir faqat tasavvurni o'zgartiring, xolos. O'zgartiring. Va tasavvur o'zgarganidan so'ng ichki his-tuyg'ularingiz ham o'zgarganini kuzating. Siz tasavvurni o'zgartirganingizdan so'ng his-tuyg'ular o'zgardimi? Siz tasavvurni o'zgartirganingizdan so'ng his-tuyg'ularingiz ham pozitiv tomonga o'zgarishni boshlaganini kuzating. Va biz uchun muhim bo'lgan narsa aynan shu his-tuyg'ular. Ya'ni tasavvur rost yoki yolg'on ekanligi ahamiyatga ega emas. Ahamiyatga ega bo'lgan yagona narsa his-tuyg'u. Endi esa siz bu holatni tashqaridan kuzatib turibsiz. Va o'sha voqelik asta-sekin g'ira-shira bo'lib yo'q bo'lib ketayotganini tasavvur qiling. Yo'q bo'lib ketyapti. G'ira-shira asta-sekin yo'qolib, kichrayib yo'q bo'ldi. Sizni tasavvuringizda pozitiv yakuniy xotira, ya'ni yakuniy tasavvur, yakuniy kartinka, siz pozitivga o'zgartirgan yakuniy tasavvurni ongingizda ushlab turing. Ichki his-tuyg'ularingiz o'zgarganini kuzating. Endi ichki his-tuyg'ularingiz sizni ongingizga loyiqlik dasturini joylaganini his qiling. Men loyiqman. Siz loyiqsiz. Hozir tasavvuringizda tasavvur qilgan voqelikka siz loyiqsiz. Siz tasavvuringizda tasavvur qilgan loyiqlik
sizni qalbingizda pozitiv his tuyg'uni uyg'otdi. Pozitiv his tuyg'u sizni ongingizda loyiqlikni uyg'otdi. Loyiqlik esa qalbingizda ishonchni rivojlantirdi. Ishonch. E'tibor qarating. Ishoning. Siz katta pullarga, izobiliyaga, to'kin sochinlikka loyiqsiz. Bu ishonch sizda ichki ko'tarinki kayfiyatni uyg'otdi. E'tibor qarating. Ko'tarinki kayfiyat. Bu kayfiyatning nomi bor. Motivatsiya deb ataladi. Bu ichki motivatsiya his tuyg'usi. Bu motivatsiya sizni harakatga chorlaydi. Ichki energiya beradi. Va bu energiya sizni motivatsion tarzda harakat qilishingizga chorlaydi. Sizning harakatlaringiz sizni natijaga olib chiqadi. Sizga imkoniyatlarni ko'rsatadi. Natijaga chiqishingiz uchun, istagingizga yetishingiz uchun sizga imkoniyat eshiklari ochiladi. Bu imkoniyatlardan foydalaning. Bu imkoniyatlar sizni natijaga olib chiqadi. Siz ulardan foydalanib, harakat qilib, orzu maqsadlaringizga erishganingizni tasavvur qiling. Orzu maqsadlaringizga erishdingiz. Ongingizga ko'rsating. Orzu maqsadlaringiz amalga oshganini ko'rsating. Ichki his tuyg'ularga e'tibor qarating. Nima his qilyapsiz? Ichki xursandchilikni toping. Xursand bo'ling. Siz hozir blokingizni yechdingiz. Ongingizni qayta dasturladingiz. Maqsadlaringiz sari erishish uchun yordam beradigan imkoniyatlarni ko'rdingiz va imkoniyatlarga ochildingiz. Ichki motivatsiya sizni harakatga chorladi. Harakat sizni maqsadingizga olib keldi. Shukronalik keltiring. Allohimga, imkoniyatlarga, o'zingizga shukronalik keltiring. Ichingizdagi ichki his tuyg'ularni kuzatgan holda chuqur nafas olib, havo chiqaring. Yana chuqur nafas olib, havo chiqaring va ko'zingizni oching.
Qanaqasız? O'zingizni qanday his qilyapsiz? Kim qanday blokini ko'rdi? Kim qanday blokini yechdi? Bo'lishinglar. Bloklaringizni ko'rib yechdingizmi? Молодцы. Молодцы. Ха, анчас не ечтым. Елкаларымда ағырлык түшті негедір. Ахригече баралмадым. Ko'zimni ochgim kelmadi. Zo'r maza qildim. Juda ham katta energiya his qildim. Rosa ham katta va bolaligimdagi pulsizlikni ko'rdim. Yechilganini bila olmadim. Yechildi. Ya'ni ongingizda bila olmadim degan narsani rivojlantirmang. Chunki yechilganini ko'rdingiz. Yechildi. Aha. Молодцы. Адамдан пул сораганида бермаганларини кўрдим. Кейин берганига ўзгартирдингизми? Ажойиб, бунақаси бўлмаган. Aha. Молодцы. Ага, молодцы. Азизларым. Хоп, қолай дедім. Азизларым, хазыр этбар қаратын. Битта техникадан, яни біз сізлар білан хазыр бір дана техниканы қылдик. Ва бір дана техникадан сізлар қанча нарсаны аңладыңгіз. Қанча блокларыңгізні есладыңгіз. Ko'ra oldingiz, tushuna oldingiz va ichki his tuyg'ularingiz o'zgardi. Bir dona texnikada e'tibor beryapsizlarmi? Qancha chuqur anglashlar bo'ldi. Bloklar yechildi. Endi e'tibor qarating. Agarda 16 ta texnika bo'lsa va 6 oy davomida shaxsan mening kuzatuvlarim bo'lsa, siz qancha natijaga chiqishingiz mumkin, tushunyapsizmi? Sizning hayotingiz qay darajada o'zgarishi mumkinligini tushunyapsizmi? Demak, hoziroq skidka chegirma narxini boy bermasdan adminlarga, menedjerlarga yozinglar va chegirma narxini saqlab qolgan holda to'lovlarni o'tkazdirib, o'zingizni ongingizni qaytadan dasturlab, izobiliyaga, mulk o'lchilikka va to'kin sochinlikka ochiling. Azizlar, barchangizni, oila a'zolaringizni bugungi hayit ayyomi bilan tabriklayman. Yanagi hayitlarga eson omon, o'ynab kulib, har birimiz o'z orzu niyatlarimizga yetib, sog'-salomat, sog'lom tanada va sog'lom aqlda, boylikda, to'kin sochinlikda, izobiliyada yetib boraylik. Barchangizga tinchlik, totuvlik, sog'lik, salomatlik tilayman. Bugungi Arafa hayit ayyomlaringiz yana bir marotaba muborak bo'lsin.
Azizlerim, sizler bilen yana keyingi webinarlarda ve Izabilia 9 darsliklarda sizler bilen yana birge uçraşkınca barchangizni kütüp qolaman. Salomat bo'linglar.